Xo'sh, kirka oldim, fakirli oldim. Bo'ldi, ishga ketishga tayyorman. Xo'p, endi nima shapka olamiz. Hamma narsaga qarshi yana kirka olamiz. Yo'q, shart emas. Bo'ldi. Xo'p, так, ketdik endi shaxtaga. Barchalarga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Ilya bo'lgan yangi videoga xush kelibsizlar. Doimgidek bolalar, men doimgidek emas, endi bir oyda bir marta bo'lsa ham shaxtaga borib turish kerak. Shaxtaga ketyapman. Nima yozib qo'yishdi? Kirish taqiqlanadi. Nimaga? Sabab bunaqa narsalar qo'yib tashlashdi, men bilmayapman. Mayli. Shaxtaga boramiz, salomon. La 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 la. Uy, mana ko'chib tushibdi bola. Da, bu yo'q edi, ko'chib tushibdi. Так, qayerga qaziymiz? Bu yerga o'tkazib tushganman, bu yerga yaxshi emas. Shu nimaga ko'chib tushibdi? Shuni bilish kerak, bola. Mana bu yerda qazib ko'rish kerak, nimaga ko'chib tushganini bilish kerak bu yer. Nimaga ko'chib tushdi bu yer? Tushunmayapman man. Oho. Mana shu yerdan qaziymiz, shaxtadan. Давайте, let's go. Xo'p, ko'chib tushganini olib tashlash. O, ana. Endi bu yerda bunday qaziymiz. Ey, yana ko'chib tushdi-yu. 1 2 3. Voy, o'xshamadi. 1 2 3. Ha, bo'lib qolmabdi. Так. Bunday, bunday. Mana shu yerda shaxta qazi. Ey, yo'q, bu yerdan qazimaymiz. Bu yer полный мусор ekan-ku. Mana bu yerda qazsak E, e, manimcha uxlayapman bola. Dada, hozir buni bitta yo'li bor bilish. Uxlamayapman, itarib yubordi meni. Bloklar qo'yapman, sindirib olyapman. Uxlamayapman, nima bu? What the? Yorug'lik qilib tez tez tez, nima bu? Shunda ikkita blok sindirdim. Rang rang. What the, nima bu bola? Sindirib ko'rish kerak. Ey bola, bu rang-barang izumrud. Olmos-ku, rang-barang olmos bola. Bola, xuddi kimdir uni qo'yib ketganga o'xshaydi bola. Buni chiroyli tursa, kimdir qo'yib ketganga o'xshayapti bola. Bilmadim, kim qo'yib ketdilar, shaxta bunaqa narsani yashirib ketmaydi. Endi men boyman manimcha, bular menga endi. Hozir bor ekan, nima bor ekan? Bular sonora turli ekan hammasi. Vo, bularni hammasini nimadir ko'chib olish kerak, nima? Vo, 55 ta bitta bular. Vo, kamon o'qlari, kamon qandaydir. Bu yerda nima bor ekan? Yana shunaqa olmoslar. Vo, 200 ta ekan. Qandaydir narsalar, bularni hammasini sindirib olamiz. Mana bitta instrumentlar bor ekan. Так, vo, vo, instrumentlar mana shu bilan sindiraydi mana buni. Так, sandiq sindirib hamma narsani olamiz, bola. Ey, bo'ldi. Vo, vo. Bularni hammasini uyga olib boramiz, bola. Uyga borib tez bekitish kerak. O'n броня ni qiladi turishini. Shitlar bilish kerak emas bu narsani topganim, bola. Shitlar bunaqa narsani bilsa agar, bola, buni bir donasi bir стак izumrudga teng. Men boydim shunda. Qarang, bu, qarang bu. Так, так. Opa, opa. Nima buzmayapti? Op, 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 buzmayapti buni. Qarang, u, qarang. U. Так, buni yechamiz. Vo! Bola, buni yechib qo'yish kerak, chetini ko'rish kerak emas. Xo'sh, bularni keyin sindirib tozalab ketaman. Так, bu yerni lekin yopib ketish kerak bolalar. Bu yerni aniq yopib ketish kerak. Mana-ki bo'ldi, endi bu yerdan amallab chiqib ketish kerak. Chiqish yo'li qayerda edi? Tez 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 bo'ldi, bularni hammasini uyga tashlash kerak, uyga bekitish kerak. Rudalarni keyin sindirib ketaman. What the fuck? Kim? Uy, kim bu yerga tashlab ketdi ekan shuncha narsani? Так, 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 uyga kelyapman, kelyapman. Kim, qaysi ahmoq tashlab ketdi shuncha narsani? Tez eshikni qulflash kerak, qulfla, qulfla. Vo, bola, mana bu sandiqlarni. Так, buni bu yerga qo'yish manimcha hatto житель lar topib olishadi. Bu sandiqlarni qayergadir yashirish kerak. Mana shu yergami? Давайте mana shu yerga yashirib qo'yamiz. Xo'p, mana shu qayergadir yashirib qo'yishim kerak mana. Bunday, bunday qilib qo'yamiz uni. U ana katta sandiq bo'ldi faqat. Bu yerga boyliklarni yashiramiz. Avvalambor bizda nimalar borligini ko'rib chiqishimiz kerak. Xo'p, mana buni ko'rsa ko'rsar, житель lar. U ana bu. Yana biz nimalar bor ekan? Buni solib turamiz. Bu kerak emas. Xo'p, bularni solamiz. Bu nimaligini bilaman. Xo'p, mana bularni ko'rib chiqaylik, keyin qolganini chopib kelamiz ana ularni. Xo'sh, bizda qandaydir kamon bor ekan. Diamond Spectre. Vo. Kamondan ikkita ekan. Ikkalasi ham bir xil-ku. Vo, ikkalasi ham bir xil ekan. Mayli, xo'p, bu kamolani bildik nimaligini. Xo'p, броня ni bildik. Xo'sh. Bilgan narsamizni sandiqqa solib ketaylik, adashib ketmaslik uchun. Xo'p, buni bildim, bildim. Броня ni kiyib ko'rdim. Va bizda mana bular hozir kerak emas. Bizda uy, rang-barang изумруд kukuni bor ekan, buni olib qo'yamiz, bironta blokka sepamiz, keyin kerak bo'lib qolsa, buni olib qo'yish kerak, buni обязательно. Щит bor ekan, vo, щит bor ekan, vo, zombilar bilan himoya qilishi zo'rda mana shu. Buni ham olib qo'yish kerak. Bularni hali bitta qilib сортировка qilamiz. Bizda yana nimalar bor ekan? Bizda yana mana shular hammasi inventarga olinadi. Sandiq kerak emas. Uy, buni bosh kiysa bo'lar ekan. Vo, визор rang-barang kallasi. Men buni uyimga osib qo'yaman, mana bu yerga. O, ana. Bo'lmay ekan. Voy, buni men bilaman. Buni uzoqroqda portlatish kerak. Buni uzoqroqda portlatish kerak. Qani? Bitta otsaychi, qani nima bo'lar ekan? Voy, portladi. Qani bu yoqqa otsak. Voy, yomon portladi. O, rang-barang narvonlar. Buni uyimga qo'yib qo'yaveraman tomga chiqish uchun. O, ana. Buni chiroyli qilib chiqaman tomga. Jitala ko'rsa, ur, Spectre Dust. Bu ham kerak, bu ham kukuni bitta bo'lagi. Так, bo'lak, bu ham bo'lakda kompas bor ekan, qilich bor ekan. Yulduz rosa qimmat turadi. Bolta bor ekan, u suyak, uy, rang-barang suyak ham bor ekan. Endi ko'rishim bunaqasini. Sandiq, kiyim. Uni ko'rdik. Endi mana bularni hammasini ishlatib ko'rish kerak. U yomon qazir ekanman bu. Bitta to'qqizta qazir ekan. Xo'p, bularni bunday to'g'rilab qo'yamiz. Bolta. What the fuck, bittada uchta. Zo'r ekan, lekin sindirganda portlar ekan, mayli. Лопата ishlatib ko'rdik. Qilich 20 урон, vo, zo'r ekan. Biz endi кирка ni olib ketamiz, bolalar, кирка ni olib ketamiz. Let's go. Shaxtaga tushib hammasini olib qazib chiqishimiz kerak axir. Давайте, bola, давай, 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 давай. Hammasini olib kelib chiroyli qilib joylashtirib, чётко qilib qo'yamiz uyimizga. Hop, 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 hop. Oy, chaqmoq to'kilyapti. Voy, qorong'i edi-ku, факел olsam bo'lar ekan. Ha, mana факел i bor ekancha. Так, qayerda edi mana bu yerda? Oy, biz urdim. Voy, buni birdaniga to'qqizta qazir ekan. Unda demak yaxshi, birdan to'qqizta to'qqizta qazib olamiz. Давайте, let's go, bolalar. Xo'p. A, kallangga kallang, kallangga qo'y, ma, ma, isqib, ma, qani, ma, o'lib ket, yaramas. Qazib joyim tiqagan joyga chiqdi, bol, tiqdi. Hop, birdan to'qqizta qazir ekan. Va, просто va, qani. Voy, bola, zo'r ekan. Qani, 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 yana birdan to'qqizta qazsin. Voy, tez bitirib olamiz shuni ishimiz. Bo'ldi, sizlar videoga like bosish, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qani. U, u, ana, yana yana uchta qoldi. Xo'sh, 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 jiddiy kelib qolmasin bunaqa ovozdan, taqir tuqirdan, tezlik bilan, tezlik bilan, tezlik bilan. O, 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 ana, mana bu bloklar kerak emas. I, bu blokim kerak menga. Bu blok qazilsin. 2 soat qazyapman menda. Mayli, lekin bu qattiq o'zini кирка si ham sekin sinyapti. Demak, rosa qattiq ekan. Qattiqligi menga yaxshi. Xo'p, mana bu yerni, bu yerni ham buzamiz. U ana руда lar tushdi. U ana руда yana tushdi. U yana руда. Yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi. Buni ikkinchi qo'lga olaylik-da. Bu bizga kerak bo'ladi. Bu buni uyga kerak bo'lib qoladi bu. Xo'p. Mana bu ham kerak bo'lib qoladi bizga. Sindirib olamiz buni ham. Sindirsa bo'ladimi degan savol bor. Sindirib bo'lmayapti buni. Так. Kutamiz qanchada sinar ekan. Ya sinmas ekan, bolalar, bu sinmas ekan, bu sinmas ekan. Biz bu yerni yopib ketamiz. Yetarli bilish kerak emas bu yerda narsa topganimizni. Bunday bunday, ana bu, ana. Va iz qoldirmaymiz. Факел larni olib ketishimiz kerak. Bo'ldi, let's go, bo'ldi. Tezlik bilan chiqib ketish kerak endi. Xo'sh, chiqish bu yoqdamidi? Yo'q, adashtirib qo'ydim, chiqish bu yoqda ekan. Hop, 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 hop. Давайте, let's go. Qorong'iligini bo'llarni yorqqa chiqdik. E, вообще boshqa joydan chiqibmiz u. Qishloqdan tashqaridan chiqibmiz. Oho, aytdim ish qilib. Shaxtamiz bola o'zgargandan beri o'rganolmayapman. Mana bitta o'zimizda shaxta, shaxta ma'qul edi. Xo'p, bu 21 ta blok daraxt bor-u. Buni endi donalarga aylantirib qo'ysammikin deyapman-da bir. Qani buni bunday buzamiz. Давайте, bo'l. U ana. Ana endi bitta hamma rang-barang narsalarni olamiz, bolalar. Rang-barang topgan boyliklarimizni olamiz hammasini. Birontasini ham bu sandiqda qoldirmaymiz, bo'ldi ana. Xo'p, endi anaqaga kelgan bo'lsak, bizda верстак bor. Верстак dan mana bunday qilib bloklarga aylantirib qo'ysak bo'ladi. Bloklarga aylantirib qo'yaman, bolalar. Menga shunisi ham ma'qul. Bloklarga aylantirib qo'ysam, minusda yurmayman. Xo'sh, bo'ldi. Xo'p, mana, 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 mana. Adashib ketdim. Mana aka. Hoppa, anaka. U ana 44 ta blok bo'ldi. Biz bu bloklarni endi yoyib, chiroyli qilib qo'yamiz. Let's go. Xo'sh. Bitta kam bo'lib qoldi, mayli. Bu yerga. Xo'p, bo'ldi. Endi bu yerga mana buni qo'yib qo'yamiz. Hechqisi yo'q. Mana ikkita qo'yib qo'yamiz. Va bolalar, endi bu yerni yopish kerak. Да, bu yerni yopamizda va mana bu yerga boylikni qo'yamiz. Buni buzish kerak. Xo'p, bu yerga qanday boylik qo'yamiz? Buni solamizda. Buni ichiga mana bu hamma bo'laklarni solib qo'yamiz, bolalar. Mana bu щит, kamon. Kamon. Xo'p, mana yana bo'lak, mana yana har xil narsalar, instrumentlarni ham bo'lib bekitib qo'yish kerak, hech kim ko'rishi kerak emas. Bu instrumentlarni, xo'p, bu suyak va mana bu qilich. Да, bo'ldi. Endi biz bu yerga olib qo'yishimiz kerak. Bunday, bunday qilib, bu ana. Endi biz mana bu броня ni bekitishamiz. Броня ni esa mana bu yerga chiroyli qilib qo'yib qo'yamiz. Bo'ldi, mana, manaki, manaki, manaki. Vo, bo'ldi. Endi biz milliardermiz. Vo, ana. Endi hech kim bilmaydi, faqat men bilaman va sizlar bilasizlar. Hammaga xayr, sizlar bilan ila bugun biz shaxtadan rang-barang olmos sotib oldik va biz milliardermiz. Shu videoda 100 ta layk yig'sak, keyingi videoda shularni ishlatganim haqida video ko'rsataman. Videoga layk bosish, kanalga obuna bo'lish, qo'ng'iroqcha bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga xayr, do'stlar.